Hamma narsani salbiy tomoni bor, hamma narsani yaxshi tomoni bor. Biz olib borayotgan pragmatik siyosatni aynan mana shunday holatlarda qo'llashimiz ma'qul. Mintaqada kuchlar muvozanati degan masala bor. Mana shu gegemon davlatlar bilan o'zaro kelishuvlari bor. Markaziy Osiyo xavfsizligi masalasi ko'tarilganda birinchi o'rinda azaldan Afg'oniston xayolga keladi. Afg'oniston omili har doim bo'lgan, hozir ham bor va bo'ladi. Afg'oniston masalasida siyosiy stabilizatsiya qanaqa O'zbekiston va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida? Hamma o'ylashi mumkin, ular bizga xavf-xatar. Venesuela masalasi chiqdi, Ukraina masalasi davom etyapti, G'azoda hali to'la to'kis tinchlik o'rnatilgani yo'q. Xitoy Tayvan masalasi bo'yicha bizni pozitsiyamiz aniq. Falastin masalasi bo'yicha ham biz aniq pozitsiya bildirganmiz. O'zbekiston 2008-yildagi Butunjahon iqtisodiy inqirozdan ham bir maromda chiqib kelgan. Umuman hech kim bizni bir tilga ham olmas edi. Sizningcha butun dunyo siyosiy taqdiri yoki bo'lmasam xavfsizlik masalalari, har bir mintaqaning xavfsizlik ehtiyojlaridan tortib qurol-yarog' savdo-sotig'i, davlatlar o'rtasidagi konfliktlar, nizolar va strategik nuqtalar bo'yicha muzokaralar qayerda va qachon bo'ladi? Albatta, Myunxen xavfsizlik konferensiyasida. Har yili Germaniya mezbonlik qiladigan ushbu konferensiyada bu yil O'zbekiston alohida ishtirok bilan ajralib turdi. Mazkur mavzu yuzasidan suhbatlashish uchun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi Yoshlar parlamenti protokol xizmati koordinatori Timur Talgatovni taklif qilganmiz. Demak, birga bir suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Timur, O'zbekiston diplomatiyasi oxirgi vaqtlarda mana biz ko'p aytamiz, ko'p vektorli, nomaganda juda ko'p barcha mamlakatlar bilan bir xilda aloqalar, qaysidir tomonga og'ishmagan holatda to'g'ridan to'g'ri har bir mamlakat bilan tengma-teng aloqalar, tengma-teng munosabatlar o'rnatib kelyapmiz. Yanada mavjud munosabatlarni rivojlantirib, takomillashtirib kelyapmiz. Va shu bilan birgalikda oxirgi yillarda O'zbekistonni xalqaro xavfsizlik tashkilotlari, jumladan Islom hamkorlik tashkiloti va Arablar ligasi doirasidagi Falastin masalalari bo'yicha xavfsizlik yig'ilishlari kabi shunga o'xshash yig'ilishlarga tobora ko'proq taklif etishyapti. Va bu yil ham mana odatdagidek Germaniyaning Myunxen shahri mezbonlik qilgan Myunxen xavfsizlik konferensiyasi doirasida ham O'zbekiston vakillari ushbu konferensiyada ishtirok etishdi va Markaziy Osiyo yaxlitligi va bir makon ekanini yana bir bor u yerda tasdiqlashdi. Umuman olganda O'zbekiston ilgari surgan bu yerdagi taklif tashabbuslarga to'xtalsak. O'zimning nuqtai nazarimdan kelib chiqadigan bo'lsam, Myunxen xavfsizlik konferensiyasi bu o'zimiz uchun yaxshi, lekin hamma narsani salbiy tomoni bor, hamma narsani yaxshi tomoni bor. Biz ikki tomonlama qarashimiz kerak va biz olib borayotgan pragmatik siyosatni aynan mana shunday holatlarda qo'llashimiz ma'qul. Negaki pragmatik deganda biz nimani tushunamiz? Ertangi kunimizni bilishimiz, ertangi xavf-xatarlarni bilishimiz, ko'rishimiz va ertangi kunda bizga qanday foyda kelishi. Mana yaqinda ham mana o'zimizni prezidentimiz ishtirokida xavfsizlik kengashida o'zlari ishtirok etdilar va har bitta tashkilotlarga qo'shilishimiz yokida biz qandaydir siyosatni qo'llab-quvvatlashimiz bu o'zimizga ertaga mana shu aytganimdek pragmatik siyosatimizda bu o'zimizni muammomiz ham o'zimizga olib keladigan ham foyda desak mubolag'a bo'lmaydi. Bilasizmi, mana O'zbekiston bu konferensiyada ishtirok, mana shu nafaqat bu konferensiya, o'sha G'azo bo'yicha tinchlik kengashdagi ishtirok ham. Mintaqada kuchlar muvozanati degan masala bor. Bir tomonda Yevropa, bir tomonda AQSh, bir tarafda arablar dunyosi, yana bir tarafda Rossiya, yana bir tarafda Xitoy. Bu yerdagi tashabbuslar oltin o'rtaliq nuqtai nazaridan O'zbekistonni qanaqa baholanyapti? Endi qarang, O'zbekiston juda zo'r ko'p vektorli siyosatni bu yerda qo'llayapti. Negaki bundan katta davlatlar, aytaylik Xitoy, AQSh, Rossiya Federatsiyasi va Yevropa ittifoqi orasida muvozanatni zo'r saqlab kelmoqda O'zbekiston va har bitta mintaqa bilan o'zaro kelishuvlarga yo'l qo'ygan O'zbekiston Respublikasi va siz aytganingizdek oltin o'rtaliq zo'r ishlanib turibdi. Xuddi shunday biz mana shu tempda olib ketishimiz kerak bu narsani, bu muloqotlarni, kelishuvlarni va
ertangi, yana bir bor aytaman, bu ertangi ishlab chiqilgan murakkab ishlab chiqilgan pragmatik siyosat, qisqacha qilib aytganda O'zbekistonning har bitta mintaqa bilan, mana shu gegemon davlatlar bilan o'zaro kelishuvlari bor, o'zaro mana shu ertangi strategik sherikliklari bor. Albatta bu munosabatlarni mustahkamlashimiz lozim. Chunki ertangi mana shu pragmatik siyosatimiz tobora o'sish uchun. Bilasizmi, xavfsizlik masalasi ko'tarilganda Markaziy Osiyo xavfsizligi masalasi ko'tarilganda birinchi o'rinda azaldan Afg'oniston xayolga keladi. Afg'oniston bilan biz hozir qaysidir ma'noda munosabatlarimiz normal, hozirgi Afg'onistondagi hukumat bilan va shu bilan birgalikda bu mamlakat istimizmi yo'qmi, hali dunyo e'tirofida emas, dunyo tan olmagan va bitta so'z bilan aytganda beqaror hukumat hozirda faoliyat yurityapti deb aytish mumkin. Afg'oniston masalasida siyosiy stabilizatsiya qanaqa O'zbekiston va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida? Afg'oniston bilan O'zbekiston Respublikasi orasidagi muloqotlar, o'zaro munosabatlari hamma o'ylashi mumkin, ular bizga xavf-xatar yokida misol uchun aytaylik, biz bilan qandaydir bir konsensusga kelmashi mumkin. Lekin bu noto'g'ri narsa, noto'g'ri fikr men nazarimda. Afg'oniston bilan biz juda yaqin sherikmiz desak ham bo'ladi. Aytaylik, 2026-yilga oladigan bo'lsak, Afg'oniston omili har doim bo'lgan, hozir ham bor va bo'ladi. Bu xavf-xatarlar har jihatdan kutsak bo'ladigan narsa va bizni vazifamiz Afg'oniston bilan oramizdagi munosabatlarimiz yaxshi bo'lib turishi. Bu biz tarafdan Afg'onistonga nisbatan yaxshi munosabat, yaxshini olsang, yaxshini bersang, yaxshilik olasan deyshadi bizda. Afg'oniston masalasi jiddiy va Afg'onistonni unutib ham qo'ya olmaymiz. Prezident har qanaqa davlat rahbari, har qanaqa sammitlar bo'ladimi, mintaqaviy maslahat uchrashuvlari bo'ladimi, barchasida har doim, hattoki BMT minbarlarigacha Afg'oniston masalasini juda ko'p ko'taradi. Juda ko'p ko'taradilar va bu mavzuda Afg'onistonni qayta tiklanishi, undagi energiya resurslari, umuman olganda resurslarga boy mamlakat va hukumat bilan aloqalar masalalari ham ayni kunlarda juda ko'p mamlakatlarni munosabat o'rnatsammi, o'rnatmasammi degan nuqtai nazarlarda fikrlarni keltirishi aniq bu. Nafaqat biz uni atrofidagi, balki butun dunyo bo'yicha ham. Lekin tan olinmagan mamlakat. Shunga qaramasdan biz u yer bilan butunlay aloqani uzib qo'yolmaganmiz, qo'ymaymiz ham. Va davlat rahbarini fikrlaridan kelib chiqib shuni aytish mumkin. O'zbekiston bugungi kunda Afg'oniston bilan garchi u tan olinmagan mamlakat bo'lsa-da, siyosiy tashriflar darajasida, shu vazirlar darajasidagi mana tashriflar amalga oshirildi va bu narsa Afg'oniston bilan o'rtadagi bugungi kunda butun dunyoga nisbatan agressiv kayfiyatda bo'lib turgan Afg'oniston bilan Iliqlik munosabatlar, eng iliq munosabatlar bugun O'zbekistonda deyishimiz mumkin. Qozog'iston ham shu bilan birgalikda bugun Afg'oniston bilan juda yaxshi samimiy muloqotga ega va bu narsa bugun Myunxen xavfsizlik konferensiyasida ham bu masala ko'tarilgan. Mazkur konferensiyada O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri o'zlari tadbirda ishtirok etib va o'tgan yilni ishlarini namoyon qildilar va shu mazkur tadbirda Kuvayt, Saudiya Arabistoni, Arabiston va umuman olganda Birlashgan Arablar Amirligi davlatlari qatorida Yevropa Ittifoqi davlatlari va boshqa davlatlar ishtirok etdi. Myunxen xavfsizlik konferensiyasi mana 62-marta o'tkazilyapti va butun dunyo bo'yicha xavfsizlikni bugun ta'minlay oladimi? Qanchalik ta'minlay oladi? O'tgan yillar o'tkazilishiga qaramasdan bugun o'sha o'tgan yilgi nizolar mavjud, yangi nizolar kelib chiqqan bo'lsa-da, bo'lishi mumkin, lekin eskilari ham yopilgani yo'q, hali to'la to'kis tinchib ketgani yo'q. Venesuela masalasi chiqdi, Ukraina masalasi davom etyapti, G'azoda hali to'la to'kis tinchlik o'rnatilgani yo'q. Vyetnam masalasi hali siyosiy insident darajasida turibdi. Bu dunyo siyosiy kun tartibiga qanchalik ta'sir o'tkaza oladi? O'zi har bitta davlatni uni xavfsizligi o'zini zimmasida, o'zini qo'lida. Va o'zini xavfsizligini ta'minlash uchun davlat o'zi harakat qiladi.
va Xitoy Tayvan masalasi bo'yicha bizni pozitsiyamiz aniq va boshqa mana shu inqirozli, mana shu munosabatlar, mana shu xavfsizlikni buzayotgan bir dunyoda O'zbekiston pozitsiyasi aniq. Falastin masalasi bo'yicha ham biz aniq pozitsiya bildirganmiz. Ertangi o'zimiz xavfsizligimizni ta'minlash uchun biz, men nazarimda, pragmatik siyosatni yo'lga qo'yganimiz bu to'g'ri deb o'ylayman. Bugungi kunda global iqtisodiy xavfsizlik masalasi, AQSh prezidentini bojlar siyosati masalalari bor bu yerda. Dunyodagi narxlar tafovutiga katta ta'sir qildi. Qimmatli qog'ozlar bozoridan tortib to o'sha qimmatbaho metallar bozorigacha. O'zbekiston 2008-yildagi Butunjahon iqtisodiy inqirozidan ham bir maromda chiqib kelgan. Bu hozir iqtisodiy inqiroz darajasida deyolmaymiz, lekin hozirgi kunda ham narxlar tafovutida O'zbekiston qanaqa bir iqtisodiy xavfsizlik strategiyasini qo'llayapti? Aytaylik, endi o'zi umuman olganda Markaziy Osiyo umuman yoddan chiqarilgandi. Umuman hech kim bizni bir tilga ham olmas edi. Chunki bizni okeanga chiqishimiz yo'q va bu narsa normal holat edi oldin. Lekin mana shu yil o'tib, yil sayin biz o'zimizni reputatsiyamizni shakllantirdik. Transchegaraviy masalalarni ko'tarmoqchiman bu borada. Chunki har bitta mana shu ruscha aytadigan bo'lsak, na sushi именно mana shu quruq transchegaraviy jarayon, transchegaraviy mana shu koridor bizni hududdan aylanib joylashgan va bu bizni eng katta yutug'imiz deyishimiz mumkin. Va bu bevosita bizni iqtisodimizga kiritadigan sarmoya, import yoki eksport bo'ladimi? Asosan biz quruq trans koridordan mana shu o'zimizni iqtisodimizni ko'tara olamiz va bizga yaqin bo'lgan davlatlar bu misol uchun Afg'oniston, Xitoy bilan chegaradosh. Bevosita Afg'oniston orqali biza Xitoy tovarlarini o'tkazishimiz mumkin. Yana yaqin chegaralardan oladigan bo'lsak, bu Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston mamlakatlari iqtisodimizga bevosita transchegaraviy koridordan biz foydalanishimiz bu juda to'g'ri deb o'ylayman. Va aytmoqchisizki, buning natijasida biz baribir logistika yo'llari markazida joylashganimiz uchun ham iqtisodiy jihatdan biz unchalik tebranishlar bo'lmaydi. Albatta. Va AQShga hozirgi kunda biz mahsulot eksportimiz ham bu darajada yuqori bo'lmagani uchun, mana bu AQSh bilan tariflar bo'yicha bizda hozir 0 darajada deyishimiz mumkin va bu O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'sir qiladigan holat emas deb aytishimiz mumkin. Juda to'g'ri gapingizga qo'shilaman. Temur, sizga kattakon rahmat. Iqtisodiy, siyosiy, xavfsizlik masalalari bu baribir dunyo miqyosida doimo aktual bo'lib turgan masalalar, doim ommaviy axborot vositalari e'tiboridan nazarda qolmaydigan, doim muhokama mavzusi markazidagi mavzu hisoblanadi va bu mavzular bo'yicha bergan fikrlaringiz uchun sizga kattakon rahmat. Biz kelgusi dasturlarimizda ham nafaqat O'zbekiston, balki global miqyosdagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy masalalarga yana to'xtalamiz. Hozircha esa xayr, birga bir suhbatlarimiz davom etadi. Fikrlar uchun izohlar qismi ochiq. Salomat bo'ling.